maktab o'qituvchilarini yangi metodika asosida qayta tayyorlash bo'yicha umummilliy loyiha boshlaymiz ushbu yangi tizim doirasida kelgusi uch to'rt yilda maktablardagi barcha sinf o'qituvchilarini yangi metodika asosida o'qitiladi buning uchun birinchi iyulga qadar har bir hududdagi malaka oshirish markazlari negizida pedagoglarning yangi metodikalarga o'qitish milliy ta'lim markazi tashkil etiladi ushbu markazlarga matematika fizika kimyo biologiya it kabi aniq va tabiiy fanlar bo'yicha xorijdan eng malakali mutaxassislar jalb qilinadi xorijiy mutaxassislar yordamida oliygoh milliy ta'lim markazlari va mobil guruhlarni muallimlardan iborat har bir viloyat kesimida trenerlar guruhlarini shakllantiradi mazkur trenerlar esa joylarda maktab o'qituvchilarining bevosita malakasini oshirib boradi shu bilan birga viloyat tuman shahar hokimlari har bir tuman shaharda kamida yigirma foiz maktabda yil yakuniga qadar ilg'or metodikalarni joriy etish boshlaydi yuqoridagi yangi tizimlarning joriy qilish uchun yuz million dollar qo'shimcha mablag' yo'naltiramiz